Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Samarqand Davlat tibbiyot instituti stomatologiya fakulteti bolalar stomatologiyasi kafedrasi assistenti Indiyaminova Anora Babakulovnaman. Bugungi ma'ruzamiz mavzusi kompozit plomba ashyolari, tasnifi, kimyoviy va nur bilan qotuvchi plomba ashyolari. Zamonaviy stomatologiyada restavratsiya degan ibora keng qo'llanilmoqda. Restavratsiya zararlangan tishni nafaqat anatomik va funksional butunligini tiklash, balki tishning estetik xususiyatlarini tiklash hamda tish qattiq to'qimalarini imitatsiya qilishdan iboratdir. Tishlar restavratsiyasini o'tgan asrning 50-yillarida Bober tomonidan o'tkazilgan ilmiy izlanishlardan keyin boshlangan. Bu izlanishlar natijasida kompozit ashyolari yaratilishi boshlandi. Kompozitlar o'zlarining yuqori estetik xususiyatlari bilan boshqa plomba ashyolaridan ustunliklari uchun stomatologiya amaliyotiga keng kirib keldi. Kompozit ashyolari asosida bisfenol, aglitsidin, metakrilatni monomer matritsasi yotadi. Matritsaga qo'shimcha komponentlardan kvarts to'ldirgich zarrachalari, nurli shisha xillari kiritilgan bo'lib, tishning rangiga mos tiniqlikka ega va kompozit polimerizatsiyasi stabilligini ta'minlab beradi. Kompozit ashyosining asosiy xususiyatlari tarkibidagi to'ldirgichlarga bog'liqdir. Kompozit plomba ashyolari tasnifi polimerizatsiya turiga qarab va anorganik to'ldirgichlarning hajmiga ko'ra kompozit ashyolar tasnifi. Demak, birinchi makrofil kompozitlar, minifil kompozitlar, mikrofil kompozitlar, gibrid kompozitlar va mayda disperslangan gibrid kompozitlar. Nogomogen mikrofil kompozitlar. Makrofil kompozitlar demak. Birinchi bo'lib makrofil kompozit Bober tomonidan taklif qilingan. Bu kompozit kvars unidan tayyorlangan bo'lib, zarrachalari 30 mikronni tashkil qilgan. Ushbu kompozitdan qo'yilgan plombalarning yuzalari rangi jihatdan tishga to'g'ri kelmagan va yomon pardozlangan. Keyinchalik o'tkazilgan kuzatuvlar plomba rangining o'zgarganligini ko'rsatgan. Navbatdagi minifil kompozitlar. Minifil kompozit ashyolar 3-5 mikron hajmidagi zarrachalar bilan to'yingan. Bu kompozitlarda anorganik to'ldirgichning foiz miqdori kamayadi. Birinchi kompozitlardan 10 yildan so'nggina yangi avlod kompozitlar, ya'ni mikrofillar yaratildi. Mikrofillarda to'ldirgich zarrachalarining hajmi 0.04 va 0.04 mikronni tashkil qiladi. Mikrofillardan qo'yilgan plombalar yuzalari tekis bo'lishi, tish rangiga mosligi, elastikligi va yuqori silliqlanish xususiyatlari bilan boshqa plombalardan ajralib turadi. Gibrid kompozitlar. Demak, gibrid kompozitlar yaratilishida mikrofil kompozitlar tarkibida katta hajmdagi to'ldirgich zarrachalari kiritilgan. Birinchi yaratilgan gibridlar tarkibiga 1 mikrondan kam bo'lgan mikrozarrachalar va 8-10 mikrondan katta bo'lgan anorganik to'ldirgichlar mikrozarrachalar kiritilgan. Sifati yaxshilangan, ammo bu kompozitlar ham makrofillarga o'xshab, g'adir-budurligi yuzasi rangini o'zgarishi bilan va antagonist tishlarni yemirib ketishi bilan kamchiliklarga ega bo'lgan. Mikrogibrid kompozitlar. Keyinchalik mikrogibrid kompozit ashyolari yaratilishida 1-2 mikron hajmdagi anorganik to'ldirgichlar mikro va mini zarrachalari qo'shiladi. Ushbu kompozitlar o'zlarining sifati, fizika ximiyaviy xususiyatlari bilan boshqalardan ajralib turadi. Mikrogibrid kompozitlar makrofillarga nisbatan yaxshi pardozlanadi, lekin mikrofillarga nisbatan silliq emas. Bu plombalarga prizma, praydirgo va brilliant nomli plombalarni kiritishimiz mumkin. Total birikmali gibrid kompozitlar. Kompozit ashyolarining keyingi rivojlanishida total birikmali gibrid kompozitlar ko'p izlanishlar natijasida yaratildi.
Ushbu kompozit ashyolar tarkibiga turli hajmdagi anorganik moddalarning mikro va mini va makro zarrachalari qo'shilgan. Buning hisobiga kompozit ashyoning fizik, kimyoviy xususiyatlari va pardozlanish imkoniyatlari yaxshilangan. Bu plombalarga prizma, spektrum, valikus, valikus plus plombalarini sanab o'tishimiz mumkin. Demak, navbatdagi Makeyeva tasnifi. Birinchi sinf makrofillar. Bu kompozitlardagi to'ldirgich zarrachalarining hajmi 1 dan 10 millimikrongacha teng bo'lib, ular mustahkam, lekin tish to'qimalariga yopishqoqligi yaxshi emas. Rang jihatdan tish rangiga to'g'ri kelmaydi. Misol qilib, evik rolni ko'rsatishimiz mumkin. Demak, ikkinchi sinf mikrofillar. Bu kompozitlardagi to'ldirgich hajmi 1 millimikrondan kam bo'lib, yaxshi pardozlanadi va restavratsiya qilishga keng qo'llaniladi. Misol bo'lib, Gelia Progress, Gelia Maler plombalarni misol keltirishimiz mumkin. 3-sinf gibridlar. Gibridning to'ldirgich zarracha hajmi 0.004 va 5 mikro millimikron bo'lib, emal, dentin va maxsus opak ranglari mavjud. Tish ranglari tabiiy chiqishini ta'minlaydi. Gibridlar o'ta mustahkam, yemirilishi juda kam. Pardoz berilgandan so'ng gibridning yuzasi quruq, yaltiroqlikka ega bo'ladi. Gibrid qo'llanilganda taglik qo'yilishi shart emas, chunki unda maxsus germetik primer mavjud. Primer murakkab kimyoviy birikma bo'lib, dentin kollageni bilan chambarchas bog'lanadi va dentin naychalarini germetik yopadi. Tish to'qimasiga ashyoni yopishqoqligi yaxshi. Bu plombalarga prizma, xarizma, gerkulayt, ekservelarni keltirishimiz mumkin. Kimyoviy qatuvchi kompozit plomba ashyolari. Demak, zamonaviy kimyoviy qatuvchi kompozitlar pasta-pasta ko'rinishida bo'lib, asosan bitta universal rangda chiqariladi. Tarkibida ikkita pasta mavjud bo'lib va bazis va katalitikdan iborat. Bazis pastaning tarkibida oligoefir, akrilat modda to'ldirgich, polimerizatsiya aktivatori va pigmentlar kiritilgan. Katalitik pasta tarkibida to'ldirgich, benzoil peroksidi kiritilgan. Bazisli pasta bilan katalitik pasta birga bir nisbatda olinib, 20-30 sekund davomida qoriladi. Pasta 5-6 minutdan so'ng qotadi. Kimyoviy usuldagi polimerizatsiya bir me'yorda kechadi va kompozit kariz kavagi devoriga o'zini yaxshi qotishi bilan ajralib turadi. Xalqaro normalar asosida kimyoviy qotuvchi kompozit ashyolar quyidagi talablarga javob berishi lozim. Aralash vaqti 30 sekunddan oshmasligi, keyingisi aralash vaqti, ish vaqti 90 sekunddan oshmasligi, ashyo 5 daqiqa davomida qotishi, egilishligi, suvda surilmasligi, suvda erimasligi zarur. Nur bilan qotuvchi kompozitlar. Nur ostida polimerizatsiya bo'ladigan kompozit ashyolari fotopolimerlar deb nomlanadi. Fotopolimerlar bir xil konsistensiyali ashyo bo'lib, tish to'qimasiga rangi, tiniqligi bo'yicha mos holda chiqarilgan. Kompozitni tanlash vaqtida emalni kesuv qirrasi, bo'yin qismi ranglariga tiniqligiga ahamiyat beriladi. Fotopolimerlar tarkibiga kamfarahinon nomli nurga sezuvchan modda kiritilishi natijasida polimerizatsiya reaksiyasini ta'minlovchi radikallar hosil bo'ladi. Nur bilan qotuvchi kompozitlar bir komponentli pasta sifatida chiqariladi. Ushbu kompozitni sifatli qo'yish uchun bir necha talablarga rioya qilish kerak bo'ladi. Demak, fotopolimerlarni hajmi 2 mm'dan qalin bo'lmasligi kerak. Ular qavatma qavat qo'yilishi shart. Fotopolimerizatsiya vaqti 20-30 sekund mobaynida davom etishi shart. Nur to'lqinini uzunligi 400-500 nanometr bo'lishi lozim. Kompozitni polimerizatsiya sifatli bo'lishi uchun lampaning nur oqimi 280-300 megavolt 2 santimetrgacha uzunlikda oraliqda qo'yish zarur.
Nur bilan qatuvchi kompozit ashyolariga qo'yiladigan talablar. Demak, ular yuqori mustahkam, og'iz suyuqligida erimasligi, tishning qattiq to'qimalarga teng bo'lgan termik kengayish koeffitsiyentiga ega bo'lishi lozim. Polimerizatsiyasi tez bo'lishi lozim. Emal va dentinga mos bo'lishi lozim. Silliq bo'lgunicha pardozlanishi, rangi va tiniqligini tishni rangiga mos kelishi lozim. Qo'llanishiga ko'ra turlari. Demak, kompozit ashyolari qo'llanishi bo'yicha ko'rsatmalarga binoan ikki guruhga bo'linadi. A sinf, birinchi tip, chaynov tishlarda, primalar va malarlarga. Birinchi, ikkinchi sinf, kariyes kavaklari plombalash uchun ishlatiladi. Demak, B sinf, ikkinchi tip, 3-chi, 4-chi, 5-chi sinf kariyes kavaklarini plombalash uchun mo'ljallangan kompozitlar. Ularda estetik jihatlari baland bo'lishi shart. E'tiboringiz uchun rahmat.